Assalomu alaykum, yurtdoshlar, milliy shou ishtirokchilari. Men Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanidanman. Milliy shouda 27-turida bitta bilet sotib oldim. Shu bitta biletda Spark yutug'i chiqdi. Mana, Toshkentga keldim, ishonchli ekan, hujjatlari bilan qilib berishdi. Milliy shou obunachilariga, ishtirokchilariga omad tilayman. Shuni olib borayotgan Sherzodjonga ham omad tilayman. Bundanda zo'r o'yinlar chiqarishini tilakdoshiman. Ishlarini rivojini bersin, omadini bersin. Milliy shou haqiqat ekan, man yutdim, hujjatlari bilan menga topshirishyapti. Opamiz keldilar, mashinani olib keladi dedi. Biz ishonmadik. Bundan kelsak, haqiqatdan ham akalar topshirishyapti mashinani, opani o'ziga nomiga dokument qilib berishgan. Biz mashinani qabul qilib olyapmiz. Bor ekan, haqiqat narsa ekan, berilar ekan, o'ynangizlar. Hammaga omad. Milliy shou Milliy shou zo'r. Zo'r.